Bir badavlat, boy insonni juda oqli, namozxon, farosatli, xullas havas qilgudek, iymoni but, ahli ayoli bor edi. Ayol uyni ko'rki, farishtasi edi. Lekin eri uni aksi edi. Ichkilikka mukkasidan ketgan edi. Ayolini har doim tahqirlar, namoz o'qiyotganida doimo jaynamoz ustidan o'tib ketar va masxara qilardi. Xullas, ayolini dindan chiqarishga va Alloh yo'q deb isbotlashga harakat qilardi. Ayol erining barcha istamlarga chidab, Allohdan unga doimo insof so'rab, namozlarda duo qilardi. Tez orada ular o'g'il farzandlik bo'lishdi. O'g'il asosan uyda onasi bilan ko'proq bo'lgani uchun onasi unga uyda namoz o'qishni, Allohni tanishishga harakat qilardi. Bir kuni er uyga kelsa, 3 yoshlik jajji o'g'li onasi oldida namoz harakatlarini qaytarishga harakat qilib, tasbih o'girardi. Shirakayf otani jahli chiqib, onani rosa urdida, o'g'lini u yerdan sudrab chiqib, o'z xonasiga olib ketdi. O'sha kuni 3 yoshlik o'g'li qancha qarshilik qilsa ham, otasi bilan bir qadahni ichishga majbur bo'ldi. Shu tariqa otasi har kuni bir shisha bilan kelar va o'g'lini birga aroq ichishga majbur qilardi. Hatto ota o'g'liga vasiyat ham qilardi. Agar o'lsam, qabrim ustiga har kuni bir stakan aroq quyib ketasan, derdi ota. Afsuski shu tarzda bola otasidan ham battar ichkilikka mukkasidan keta boshladi. Oradan ancha yillar o'tib, ota ishlab pul topishga kuch qolmaganini tushunib yetib, o'g'liga pul topishni aytdi. O'g'il esa o'sha kuni rosa janjal qilib, otasiga shart qo'ydi. Bugundan boshlab menga har kuni bir shisha olib kelasan, dedi o'g'il otasiga. Otani bora-bora madori qurib yotib qoldi. Ayol atrofida hozir u nozir, o'g'li esa kayfu safoda edi. Otaning dardi og'irlashdi. Ayol tez yordam chaqirdi. Eri kerak emas dedi. Chunki tibbiy xodimlar uchun ma'lum pul to'lash kerak edi. Uydagi bor mablag'ni o'g'il yo'q qilib bo'lgandi. Lekin ayol baribir chaqirdi va tez yordam uchun oxirgi yig'ib qo'ygan bor tangalarni olib chiqib, eriga berdi. Shu payt eshikdan o'g'il kirib keldi va otasining qo'lidagi pulni ko'rib, rosa so'ka ketdi. Men aroqqa pul topolmay, ko'chada xorman. Sen bo'lsang, pulni yashirib yotibsan, deb baqirdi o'g'il va pulni olib qo'ydi. Onaning shuncha yig'isi, oh-nolasi afsuski o'g'ilga ta'sir qilmadi. Shundagina er hayotda qanday katta xato qilganini tushunib yetdi. Tez yordam yetib kelishi bilanoq ota olamdan ko'z yumdi. Endi farzand kimdan pul so'rashni bilmasdi. Onasidan so'rasa, nasihatdan nari o'tmasdi. Shuning uchun u endi ko'chadan kelmay qo'ygandi. Otasi vasiyat qilganidek, har kuni qabr ustiga bir shisha aroq qo'yardi. Buni bir kuni qabriston ichidan o'tib ketayotgan imom ko'rib qoldi. Bolani qancha urishmasin, foydasi bo'lmadi. Bola shu tariqa ko'chada hatto pul ham topolmay yuraverdi. Bir kun kech mahal kayfi zo'r ketayotganda juda chanqadi. Ichay desa hech qayerda suv yo'q. Qarasa, faqat masjid tomonda chiroq bor. Lekin u yerdagi onamga o'xshagan ahmoq, aqli yo'qlarni oldiga kirmayman, deb o'ylab ketmoqchi bo'ldi. Lekin baribir chanqoq kuchlilik qildi va ortiga qaytdi. Sekin kirib suv ichib qaytaman, hech kim ko'rmaydi, deb o'yladi u va ichkariga kirdi. Masjid ichidagi chiroyli fontandan suv ichaman deb kayf zo'rligidan fontan ichiga tushib ketdi. Kayf ham tarqab ketdi. Qarasa, hech kim ko'rinmaydi. Shunda qiziqib xonalar ichiga derazadan mo'ralab, bular nima qilarkin deb o'yladi. Qarasa, hamma bir tekisda turib, tartibli harakatda sajdaga bosh qo'yardi. Hayratdan ancha angrayib turdi. Namozdan so'ng imom anchadan beri kuzatayotgan bolani ko'rib, u bilan ancha gaplashib qoldi. Bolada negadir bu insonga nisbatan sehrlangandek mehr uyg'ondi. Keyin shogird tushishni xohladi. Shu tariqa o'sha kundan boshlab bola butunlay o'zgardi. Islomni, Qur'onni, namozni, Allohni tanib ancha savodi oshdi. Ancha vaqt o'tdi.
Hayit namozi ham yaqinlashib kela boshladi. Hayit namozi o'qildi. Keyin ustozini tabrikladi va onasini Allohni tanigandan beri ko'rmaganligini ustozga aytib, oq fotiha berishlarini va onalarini ko'rib kelishni so'radi. Ustoz rozi bo'lib kuzatib yubordilar. Farzand yo'lda o'ylab ketardi. Hozir uyda ona meni bu ahvolda ko'rib, rosa xursand bo'ladilar. İç-içlerden sevinip ketadilar. Oyoqlarini o'pib, kechirim so'rayman. Roziliklarini olib, oldilarda Qur'on xatm qilib beraman. Hayit bilan tabriklab, endi boshqa onamni xafa qilmayman deb so'z beraman, deb o'yladi u. Yo'lda 4 ta non va qaymoq olib, onasi tomon oshqar edi. Nihoyat, mana o'sha eshikka yetib keldi. Uyga yuragi to'lib, yugurib kirib keldi. Oyijon, deya baqirdi u. İçkari xonada ona joynamoz ustida o'tirar edi. O'g'il yugurib borib, onasini oyoqlardan o'pib, ona bag'riga o'zini otdi. Negadir onaning bag'ri sovuq va indamay turardi. Afsuski, ona bir soat oldin joynamoz ustida hayit namozini o'qib bo'lib, bu dunyoni tark etgandi.